Men en küçlük. Abdori Mario Gamo. Bir kuni bo'ri behçeq narsa yevilib, qo'rsiqi haddidan ziyoda to'yib ketibdi. Shuni tomoqini singdirish uchun o'rmonni sayl qilmoqchi bo'pti. O'rmonni sayl qilish yaxshi amal ekan. Tomoqimmi yaxshi azim bo'lg'idek. Bu fursatdan foydalanib, o'rmondagi jonivorlarning menga qanday qaraydiganligini bilib olg'udekman. U ketib bir yavi toshqan bilan uchrashib qapti. Yaxshimisan? Hey chiroyliqdin quloq. Menga aytqina, kim eng kuchlik? deb so'rabdi bo'ri toshqandan. Bo'ri apandi, siz hammadan kuchlik, buningda qilchi shak yo'q, deb javob beribdi yavi toshqan. Buni anglagan bo'ri mag'rurlangan holda yo'lini davomlashtiribdi va cho'nqur nafas olib turib, men nima degan noji ha? debdi. U bu qitim qizil bo'kli qiz bilan uchrashibdi. Ohoy, bu qizil rangning sizga qanchalik yarashqanligini bilamsiz? Umoqlig'ingizdan sizni yevatgim kelyapti. Ayting a? Qizil mushtaxinim, kim hammadan kuchlik? deb so'rabdi bo'ri. Siz albatta sizda qilchi xatosi yo'q. Siz eng kuchlik, deb javob beribdi qizil bo'kli qiz. Buni anglagan bo'ri, mana bular men anglashni eng xohlaydigan so'zlar. Men eng kuchlik. Men boshqalarning meni maqtishini bek yaxshi ko'raman. Men ularning gapini qayta anglasammi, faqat zerikmayman, deb hayajonlanib o'z-o'ziga so'zlab ketibdi. U bu qitim 3 cho'shqi kuchki bilan uchrashibdi. Hoy, men xato ko'rib qolmagandiman. Uylarini topolmay ezib qolgan 3 cho'shqi kuchkiga uchrab qoldim-ku. Sizlar nima degan beg'am? Menga aytinglar-chu, debdi bo'ri ularning oldiga devaylab kelib. Kim hammadan kuchlik? Siz eng kuchlik, siz eng qomatlik, siz eng kelishgan yovuz bo'ri, deb birlikda javob beribdi 3 cho'shqa kuchki. Buni anglagan bo'ri, to'g'ri, dal men shu. Men eng qaltis, eng rahimsiz bo'ri. Men bir cho'ng yovuz bo'ri. Ularning hammasi mening yevitishimdan bek qo'rqidi. Men podshoh. Ha deb tovlabdi. U biroz minib 7 parpi bilan uchrashibdi. Bo'ri ulardan, hey aldirash xo'jamlar, sizlar kimning eng kuchli ekanligini bilamsizlar? deb so'rabdi. Ular, janobiy bo'ri, siz eng kuchlik, debdi parpilar birdek. Buni anglagan bo'ri, ha bunisi aniq, buni talashishning hojati yo'q. Mening kuchli ekanligimni hammasi biladi. Men bu o'rmonlikning egisi bo'lgan eng cho'ng yovuz bo'ridirman, deb varqirabdi. Dal shu chaqda u bir kichik jonivorga uchrabdi. U, yaxshimisan kichik jonivor? Sen kimning eng kuchli ekanligini bilamsan? deb so'rabdi. Kichik jonivor, albatta bilaman. Mening opam eng kuchlik, deb javob beribdi. Buni anglab nihoyatda ochiqi kelgan bo'ri. Hey, ko'rimsiz paqa, nima deding? Bu aqlsiz qo'tir. Sen jiningdan to'ygan o'xshamamsan? Men cho'qim xato anglab qoldim. Shundaqmi? Sendan yana bir qitim so'ray. Qani ayta, kim eng kuchlik? debdi.
kichik canavar yana. Men sana dedim-ku, opam eng kuchlik. U bek chiroyliq, ham bek oq ko'ngil. Lekin u meni bo'zaq qalaga bek rahimsiz. deb javob beribdi kichik canavar. Dal shu chaqda kichik canavarning opasi ajdaho kepti. Kichik ajdaho bo'ridan: "Sen o'zing kim bo'lasan?" deb so'rabdi. Bo'ri titrab turib: "Men bir kichik yaxshi bo'ri" debdi bo'sh ovozda.